Kerakli mod emasmi? Voy, TDM setku. I don't ever wanna see you and I never wanna meet you again. Нет. Короче, kiyimlardan akkauntda zerikmaysiz, o'ynasa bo'ladi. Зато nol emas. Bir xil akkauntlar bor, umuman hech narsasi yo'q unda, har holda o'ynasa bo'ladi. Очки lar bor. Bundan ham mifik maska bor. TDM setlar bor asosiysi. Voy, bilan mana bu ham bor ekan. Mana bu ham bor ekan. Bu qanaqa kiyim? Buni qarang, qanaqa kiyim bu? Qayta kiyimni kiyamiz? Sumkalardan bo'laveradi. Bu yerga kiraylikchi. Hech kim летний кейс jamlamaydimi ya hozir? Hammani u bilan обмен qilyapti-da menimcha. Ana endi прокачка larni ko'ramiz. Прокачка. Voy, бля, брат. Gap yo'q lekin. 59-level. Ko'ryapsizlarmi, sizlar noshukurga o'xshab yurasizlar. Bu kishida umuman прокачка yo'q, KDsi 5. Mazza qilib o'ynab yuribdi, брат. Umuman farqi yo'q. To 55 плюс хорош. Umuman minus olmagan menimcha bular shu paytgacha. Shuning uchun 14-o'rinda o'lgan bo'lsa ham 55 плюс olibdi. Gap yo'q. Мужик. Meni klanimda bormisiz? Klanda yo'q ekansiz. Запрос tashlang. Shunday klanga запрос tashlang. Men друзья da bormanmi? Друзья da borman-ku. In my mind, I'm always the best. I'm pushed to myself. I don't need other players to push myself. In my mind, I'm always the best. Kirib запрос tashlaymiz. Короче, klaningizdan chiqasiz, mana bu yerda запрос chiqadi. Запрос tashlasangiz olaman klanga, xo'pmi? Запрос tashlab qo'ying klanga. Ana shunday o'ynaydigan bola kerakda.